Poytaxtimizda olimlar ko'p, lekin viloyatlarda ham kam emas. Ulardan biri orqali shart-sharoit va imkoniyatlar to'g'risida bilib, bildirish niyatida Namangandagi oliy o'quv yurtiga kirib keldik. To'g'risi xonadon ostonasidan bu oila a'zolari to'g'risida tasavvurga ega bo'lish mumkin deganlaridek, institut hovlisidan turib, Fayzli dargoh ekan degan xayolga bordik. Ko'chaning bu betida qarama-qarshi tomonda joylashgan talabalar turar joyi bu o'quv dargohining nufuzini yanada oshirib turgandek edi. Ixtirochiligi bilan tilga tushgan professor Isroiljon Shamshiddinovni topish qiyin kechmadi. Shogirdlari bizni ustoz amaliyot o'tayotgan laboratoriyaga boshlashdi. Suhbatimiz tezgina qovushib ketdi. Yoshligimdan kimyo fani bo'yicha juda ham qiziqqanman. Fanlar olimpiadasiga qatnashganman. Shu kimyo fani o'zi mo'jizalar fani hisoblanadi. 1983-yilda hozirgi O'zbekiston Milliy universitetining kimyo fakultetini tugatgandan keyin 3 yil maktabda ishladim. Ilmiy izlanish qilishga juda ham ishtiyoqim baland bo'lgan. Meni maktabda o'qitgan o'qituvchim Abdullajon G'ofurov keyin mana shu oliy ta'lim muassasasida ustozlik qilgan Qahramon G'ofurov ustozlarim mana shu yo'lni tanlashimda asosiy turtki bo'ldi. Men bu yerga oliy ta'lim muassasasiga kelganimda albatta bu yerda ilmiy tadqiqot ishi bajarish uchun imkoniyat bo'lmagan. Ilgari biz tadqiqot ishlarini hammasini O'zbekiston Fanlar Akademiyasini umumiy va noorganik kimyo instituti laboratoriyalarida bajarganmiz. Professor Isroiljon Turg'unovich rahbarligi ostida mana shu yerda tadqiqot laboratoriyasi tashkil qilingan. Endi tadqiqot ishlarini biz Toshkentda emas, shu yerdagi o'zimizning tadqiqot laboratoriyalarimizda o'tkazyapmiz. Mani o'zimni tadqiqot ishlarimni olib borishimda ham shu Isroiljon Turg'unovich juda katta jonbozlik ko'rsatganlar, menga rahbarlik qilganlar. Mana shu laboratoriyada tadqiqot ishlarini olib borganmiz. Qishloq xo'jaligida barcha ekinlar uchun azot, fosfor, kaliy makroelementlari yoki mikroelementlar o'g'it sifatida ishlatiladi. Dehqonobod kaliyli o'g'itlar zavod ishga tushgandan keyin azotli, kaliyli o'g'itlarga bo'lgan talab respublikamizda to'la bajarilyapti. Fosforli o'g'itlarga bo'lgan qishloq xo'jaligining talab atigi 25% atrofida bajarilyapti xolos. Chunki bizda shu qazib olinayotgan fosfatli xom ashyoni atigi 20-25% sanoat ishlab chiqarish talabiga javob beradi. Asosiy muammo ana shu fosforli o'g'itlarga bo'lgan talab oshirish. Buning uchun ikkita yo'limiz bor. Birinchisi, qazib olinayotgan fosfatli xom ashyoni sifatsiz bo'lgan qismini konsentratlangan o'g'itga aylantirish. Ikkinchisi, ishlab chiqarilayotgan fosforli o'g'itlarni foydali ta'sir koeffitsiyentini oshirish. Men o'z izlanishlarimda ikkita yo'nalishda ish bajaryapman. Birinchisi, fosforli o'g'itlar ishlab chiqarishdagi foydali ta'sir koeffitsiyentini oshirish. Suvda to'la eriydigan ammoniy fosfatlari ishlab chiqarish texnologiyasini yaratish bo'yicha izlanishlar olib bordik, ixtiroga patent olib, hozirgi paytda tarkibida makro va mikroelementlar tutgan azot fosforli o'g'itlar ishlab chiqarish texnologiyasini yaratdik, sanoat ishlab chiqarish sharoitida sinovdan o'tkazdik. Namangan muhandislik qurilish instituti kimyoviy texnologiya kafedrasi professori Isroiljon Shamshiddinovning 280 ta ilmiy uslubiy ishlari chop ettirilgan. 15 ta ixtirosi uchun patentlar olgan. U oliy ta'limning bakalavriat va magistratura bosqichlari hamda o'rta maxsus va kasb-hunar ta'limi talabalari uchun 6 ta darslik, 1 ta elektron darslik hamda 3 ta o'quv qo'llanmasi muallifidir. O'zbekiston Respublikasi iste'dod jamg'armasining yilning eng yaxshi darsligi va o'quv qo'llanmasi muallifi tanlovida mineral o'g'it ishlab chiqarish nazariyasi va texnologik hisoblari darsligi uchun 1 darajali diplom, mineral o'g'itlar va tuzlar texnologiyasi darsligi uchun 2 darajali diplom, murakkab o'g'itlar ishlab chiqarish nazariyasi va texnologik hisoblari darsligi uchun 3 darajali diplom bilan taqdirlangan. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi Intellektual mulk agentligining eng yaxshi intellektual mulk obyektlari uchun tanlovlarning eng yaxshi ixtiro nominatsiyasi bo'yicha 2 birinchi darajali diplomlariga sazovor bo'lgan. 2020-yilda sog'lom turmush medali bilan taqdirlangan. O'simlik uchun elementlar davriy sistemasida 70 ta element o'zining o'rni bor. Bitta element o'rni boshqa element bosa olmaydi.
Mana şu 70 elementten bir orta element yetişmeydiyen bosa, o'simlikda ma'lum bir kasallikka chiqadi. U yuqori hosil olish uchun o'g'itni samaradorligini oshirishimiz kerak. Samaradorligini oshirish uchun ishlab chiqarishda ma'lum bir texnologik yechimlarni yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ma'lum bir yangi ishlanmalarni biz yaratishimizga to'g'ri kelyapti. Bizni yaratgan patentimiz asosidagi texnologiya hozirgi vaqtda yo'lga qo'yildi. Masalan, bir kunda 10 tonna suyuq bioorganizmlar o'tishlab chiqarish texnologiyasi orqali ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'lindi. Professor Qahramon G'afurov 2010 yilda o'tib ketganlar nomlar, xudo rahmat qilsin. Domlani qo'lda ekalamiz, faoliyat qilganmiz. Domla ekalamizga ham ilmiy rahbar hisoblanadilar. Va domlani men shu o'zimda kuzatganimda mendan ko'raroq juda sevimli shogird sifatida qarardi domla. Çünkü bilim özünü cemaada tutuşu, katliyatliliği, adabliliği, özünü becergen işine cüdeyem ciddi yöndaşı, işlerini mükemmel becerişi, kebi hısletleri benimce domla yokken bu sekereydi bu ilimi. Çünkü bana domla ötüp yetkerlerden ki domlanı, mektabını şu yigit domlanın onunu bildirgen bir rehber aldığından kurgendi bu ilimi. Bir organik mineral o'g'it texnologiyasiga yo'l qo'ydik. Demak, 1 litr o'g'it, masalan, 6000 so'mdan 8000 so'mga tushadi. 1 gektar maydonga, demak, 6 litr, 8 litr o'g'it sarflanadi. Bu degani 100-150 ming so'mdan 1 gektar yerdagi organik o'g'itlarga bo'lgan talabimiz qondirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Buning natijasida yuqori samaraga erish imkoniyati ta'minlandi. Import qilib olib kelib, uni 1 litr masalan 16 dollardan 25 dollargacha edi. Xuddi shu samaraga ega bo'lgan mana shu o'g'it mana suyuq holatda edi. Chuvalchang qayta ishlash natijasida gumus ishlab chiqariladi. Gumus tarkibida shu organik o'g'itlar, makroelementlar, mikroelementlar bo'ladi. Lekin bu gumus qattiq holatda bo'ladi. Qattiq holatda o'g'itni mana oddiy bir sharoitda solish mumkin, masalan, mexanizatsiya bilan. Lekin tomchilab sug'orish ish talabiga bu javob bermaydi. Buning uchun suvda eriydigan o'g'it bo'lish kerak. Shu qattiq holatdagi biogumusi suyuq holatdagi organik mineral o'g'itga aylantirish texnologiyasi biz tomonimizdan yaratildi. Shu bo'yicha Qitroyga patent oldik. Hamda shu o'g'itni sanoat ishlab chiqarish sharoitida sinovdan o'tkazdik. Professor Shamshiddinov ko'rinishidan harbiylarga xos viqor va o'ziga ishonch bilan qadam tashlaydi. U aslida ko'pchilik uchun qiyin tuyuladigan kimyo fanining ichiga kirib, o'sha olamda o'z o'rnini topgandek. Bu haqda gap ketsa yayrab gapiradi. Ona zamin deya e'zozlab tilga olganimiz ona tuproq haqiqatan aziz deydi u kuyunib. Uning saxovati cheksiz. Bizni yediradi, ichiradi, kiyintirib, to'yg'azadi. Faqat zamon tezkorligi, texnika asri mo'jizalari, avtomashinalar, zavod, fabrika, korxonalar rivoji yerga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shuning uchun uni asrab, avaylash, e'tibor bilan parvarishlash lozim. Xuddi odamlar kabi yer ham vitaminlarga muhtoj bo'lganda, uni ozuqa bilan ta'minlash va bu orqali o'simliklar, hayvonot olami, qolaversa insoniyatning immunitetini oshirishga erishib, kasalliklarni kamaytirish, odamlarning chidamliligini kuchaytirish mumkin. Professorning niyati shu. Intilishlariga esa mana shu orzu maqsadlari asos. Amalga oshirgan ishlari esa serob. Bundan 20 yil, 25 yil, 30 yil oldin juda ham sovuq qattiq kelgan. -35-40 gradus harorat sovuq bo'lgan. Endi shu paytda ham yupun yurgan odam ham shamollar degan gapni kamdan-kam eshitishgan. Hozirgi paytda qanchalik bir katta bir sharoitlar yaratib berilgan insonlar uchun qishda ham iqlim endi anchalik issiq, juda sovuq emas, lekin kasalliklar ko'p. Nima uchun degan savol tug'iladi. Tuproqqa solinganda o'simlik fosforni azotga o'zlashtiradi. Kalsiy, magniy, makro elementlar yo'q. O'simlik yerdan nima bo'lsa shuni oladi. O'simlik o'zlashtirgan ammoniy holatdagi azot o'simlikdan hayvonga yoki hayvondan insonga o'tadi. Shu kalsiy joylashadigan kletkalarga ammoniy yo'ldan joylashadi. Lekin kalsiyning vazifasini bajarmaydi. İlgerler bizde
qo'y go'shti yegan shuncha shamollamasdi degan gapni gapirishadi, bu noto'g'ri, chunki shu hayvonda ham kalsiy bo'lmaydigan bo'lsa insonga ham o'tmaydi. Shuning uchun ham kasallarga immunitetni pasayish kuzatilyapti. Endi hozirgi paytda juda katta e'tibor qaratilyapti tarkibida kalsiy, magniy tutgan o'g'itlarga. Meni nomzodli dissertatsiyam asosan fosforitlardan tarkibida kalsiy tutgan konsentrlangan fosfor o'g'itlar ishlab chiqarish texnologiyasini yaratishga bag'ishlangan. Shu bo'yicha 3 ta ixtiroga patent oldik. Oddiy bir misol, Shvetsiyadan, Gollandiyadan yoki boshqa bir Yevropa mamlakatlaridan masalan zotli hayvonlar olib kelishyapti. Bu zotli hayvonlarga beriladigan oziqadagi makro mikro elementlar yetarli bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha yerdagi mahsulotni shu zotli hayvonlar ham bermaydi. Masalan, 3 yil, 4 yil, 5 yil o'tgandan keyin bular ham o'zimizdagi hayvonlarga qanaqa mahsulot berayotgan bo'lsa, shu mahsulotni beradi. Shuning uchun ham ularga o'sha mahsulotni berish uchun biz yerni to'ydirishimiz kerak. Yer to'yadigan bo'lsa, o'simlik to'yadi, hayvon to'yadigan bo'lsa, o'simlik to'yadigan bo'lsa, inson to'yadi. Insondagi immunitet shunda shakllanadi. Oddiy tilda tushuntiradigan bo'lsak, sizni hozirgi kunda yaratgan ixtirolaringiz yerni vitaminlarga bo'lgan ehtiyojini to'ldirish uchun bo'lyapti va bu o'z-o'zidan o'simlikka, hayvonga va odamlarga juda katta ta'sirini ko'rsatadi. Albatta ta'sirini ko'rsatadi. Bundan 4 yil, 5 yil oldin 70 tagina oliy ta'lim muassasasi bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda 170 ta oliy ta'lim muassasasi faoliyat ko'rsatyapti respublikamizda. Ularning ichida xorijiy ta'lim muassasalarining filiallari va xorijiy ta'lim muassasalarining borligini o'zi qolaversa, avvallari biz taxminan 70 ming 80 ming abituriyentlarni, ya'ni maktab bitiruvchilarini qamrab olgan bo'lsak, bu yilga kelib 180 ming 200 mingga yaqinlashdi. Ya'ni bitiruvchilarning qariyb 30% ini qamrab olyapmiz. Bu yurtimizda xalqimizning o'qishga, ta'limga bo'lgan intilishlarini ta'minlash, qoplab berish yo'lidagi buyuk o'zgarishlar desak to'g'ri bo'ladi. Olimlarimizga yaratib berayotgan sharoitlar, ilm qilishga yaratib berilayotgan sharoitlarni alohida ta'kidlash kerak. Mana kuni kecha xotin-qizlarimiz uchun alohida magistratura, doktorantura uchun kvotalar ajratilayotganligini, bu tarixiy voqealar hisoblanadi. Bizning institutimizda ham mana shu ilm fanga intilish bo'yicha juda ko'p professorlarimiz harakat qilishyapti, intilishyapti. Xursandchilik bilan aytish mumkinki, bu yilda bizning institutimiz xalqaro Times Higher Education rating impact factorida respublikamizdan 30 ta oliy ta'lim muassasalari kirgan bo'lsa, shularning ichida biz ham 19-chi o'rinda qayd etildik. Bu albatta katta yutuq hisoblanadi. Keyingi yillarda bu ko'rsatkichimizni yanada yuqoriga ko'tarish bo'yicha ishlarni olib boryapmiz. Bularga yaqqol misol tariqasida bizning institutimizda faoliyat ko'rsatadigan 20 dan ortiq fan doktorlarining ichida Shamshiddinov Isroiljon Turg'unovichni alohida ta'kidlagim keladi. Men yangi rektorlikka tayinlanish bo'yicha Toshkentdan kelganimizda mana tanishtirganda jamoaga shu jamoani ichida albatta yangi tayinlangan rahbarni hamma maqtaydi, unga yaxshi so'zlarni aytadi. Shu bilan birgalikda Shamshiddinov Isroiljon Turg'unovich o'rnidan turdida tabrik bilan birgalikda institutimizda mana shu kamchiliklar bor, buni birgalikda to'g'rilashimiz kerak deb vazirning o'rinbosariga va hokimga o'z fikrini ayta oldi. Men nimaga bundan boshlayapman? Isroiljon Turg'unovich o'z fikrini dadil va hamma joyda ayta oladigan, o'z so'ziga ega, o'z qat'iyatli olim sifatida institutimiz jamoasini orasida o'zini hurmatiga sazovor inson. Erishilgan yutuqlar bilan to'xtamasligi, doimiy izlanuvchanligi bilan olimlarning ichida alohida o'rin tutadilar-da. O'zim ilmiy ish qilish davomida 90-chi yilgacha 13 ta mualliflik guvohnomasi olganman. Har bittasini olish uchun o'zini mashaqqati bo'ladi. Shamshiddinovni 15 ta ixtirosi bor, kashfiyot hisoblanadi. Qaysidir u yoki bu kimyoviy moddalarning olish texnologiyasi, olish uslublarini yaratgan. Shuning uchun ham bu kishining ixtirolarining ham ahamiyati juda baland hisoblanadi. Ixtiro degan nima degani? Siz bitta ishlab chiqarish usulini yaratdingiz. Ko'rdingiz, dunyo bo'yicha bunaqa ishlar yo'q. Ixtiro sifatida intellektual mulk agentligiga hujjatlarni rasmiylashtirdingiz. U yerda ekspertiza o'tadi, dunyo miqyosida. Birinchi etapda shu to'g'ri rasmiylashtirilganligi, ikkinchi etapda mana shu ishni boshqa, demak, ixtirochi bajargan yo'qmi? Albatta, bu ekspertizadan o'tadi,
yerda tekshiradi ekspertlar. Demak, mana shu yo'nalishda ish bo'lmaydigan bo'lsa, demak, bu yangilik deb tan olinadi. Yaratilgan ixtirolar shu bo'yicha qolib ketadi desak, noto'g'ri bo'ladi. Masalan, chet davlatlarda ham, masalan, 2-3% yaratilgan ixtiro bevosita ishlab chiqarilib ketadi. 97-98% ixtiro intellektual mulk sifatida qoladi. Qaysidir paytda mana shu ixtiroga murojaat bo'ladi. Bizning davlatimizda mana hozir juda ham katta mablag' berilyapti. Masalan, hozir innovatsiya vazirligi bu bo'yicha hattoki mana shularni foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha ham katta yo'nalishda ishlab ketyapti. Ustozim ochiq ko'ngil, biz kirsa maslahatlarni beradilar. Hattoki birinchi boshlaganimizda qo'llari bilan shu laboratoriyani o'zlari o'rgatdilar. Xudo xohlasa shu muddatida himoya qilamiz. O'ta talabchanlar, bitta vazifani beradilar, o'sha vazifani oxirigacha so'raydilar. Darsga nisbatan o'ta kuchli muhabbatlari, hali bitta ishga bel bog'ladilarmi? Xudo xohlasa oxirigacha yetish ustozi. Juda ko'p taraflarni domladan olganmiz. Darsga nisbatan mas'uliyat, keyin mana ilm yo'lida juda ko'p endi ustozlarni mana darsliklarni o'qiyapmiz. Juda ko'p darsliklar chiqarganlar. 2021-yili doktorant sifatida shu ustozga shogird tushdim. Hozirgi paytda mana zamona rivojlanyapti. Rivojlangan sari axborot texnologiyalari keng yo'lga qo'yilmoqda. Institutimizda bu borada keyingi yillarda juda katta bir o'zgarishlar amalga oshirildiki, elektron kutubxonani tashkil etilganligi juda katta imkoniyat yaratib berdi. Oldinlari biz ilmiy manbalarni qidirish uchun albatta respublikamiz markaziga borib turib, yetakchi ilmiy markazlar yoki Navoiy kutubxonasidan biz ma'lumotlarni olishimiz to'g'ri kelardi. Hozirgi paytda keyingi yillarda bu narsalarni raqamlashtirish orqali bevosita adabiyotlarni oliy ta'lim muassasasini o'zida tanish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Buning natijasida talabalarimizning ilmiy salohiyati yuzaga kelyapti. Institut rektori bilan suhbatlashganimizda Shamshiddinovni hurmat qilishimning sabablaridan biri u betga chopar. Kamchiligingni betingda ko'zing bormi demasdan aytib tashlayveradi dedi. Biz ham bu gapdan sergaklanib, demak, betga chopar bo'lsak rahbarlarimizga yoqar ekanmizda degandek, rektor hushyorlik bilan shunday javob qaytardi. Yo'q, bu faqat haqqoniy fikrlar bo'lsa foyda beradi. Orqavoratdan shikoyatchi emas. Betga aytganning zahri yo'q qabilida gapiradigan bo'lsa, do'st achitib gapiradi tarzida qabul qilish mumkin. Kimdir kamchiliklaringizni o'rni bilan aytib turgani ham durustda. Rektorning fikrlarini eslab, suhbat mavzuini shu tomonga burdik. Tanqid odamni tarbiyalaydi. Ishni rivojlanish uchun xizmat qiladigan tanqid o'rinli tanqid bo'ladi. Mana shu qilinayotgan ishni rivojlantiradi. Men unaqa tanqid menda ham ko'p. Shuning uchun ham betga chopar deb aytishlari mumkin. O'zingiz bilasiz buni. Ha, bilaman. Endi o'rni kelgan paytda o'rnida aytilmasa, keyinchalik kattaroq muammoni hal qilish qiyinroq bo'lishi mumkin. Qiddorli talabalar bilan kelajakdagi ilm-fandagi yangiliklar yaratish bo'yicha domla tinimsiz mehnat qilyaptilar. Ma'lumki, bu yaqin orada endi yutuqlari juda ham ko'p, ma'lumki bundan-da ko'payadi, biz bunga ishonamiz. Jonkuyar ustoz sifatida biz bu kishini hurmat qilamiz. Nafaqat O'zbekistonda, balki xorijiy davlatlarda ham bu kishini ilmiy ishlanmalarga juda ko'plab e'tiroflarini biz kuzatganmiz. Mana shu kafedrani bitiruvchilari orasidan hozirgi kunda 10 dan ortiq fan doktori, 30 dan ortiq fan nomzodi hamda falsafa doktorlari yetishib chiqdi. Ular hozirgi paytda institutimizda, bevosita kafedramizda, undan tashqari respublikamizdagi boshqa oliy o'quv yurtlarida va ilmiy tadqiqot muassasalarida faoliyat ko'rsatib kelyapti. Oxirgi 3 yil ichida bizning kafedramizdan 6 nafar falsafa doktori, 1 nafar fan doktori yetishib chiqdi. Bu bevosita men ilmiy rahbarligimda. Ustoz o'ta talabchan, mehnatkash, bilimdon, qo'l ostidagi xodimlarni ham juda katta talabchanlik bilan ish yuritishga undaydilar. Hamda o'zlari ham har bir ishni juda puxta, kamchiliksiz bajaradilar va bizdan ham shu narsani talab qiladilar.
Isroiljon Shamshiddinovda o'ziga nisbatan ham talabchanlik va shogirdlariga nisbatan haqqoniylik qarashlari borligini sezib, ustoz-shogird an'analarida mana shunday uslublarni yo'lga qo'ysa yaxshi ekan degan xayolga bordik. Agar 4ta shogirdim 4 ish qiladigan bo'lsa, 4ta ishda meni hissam bo'ladi. Meni hissam bo'lganligini his qilaman. Demak, men hozir o'zimni natijam uchun bir karra xursand bo'lsam, shogirdim uchun 4 karra xursand bo'lar ekanman. Nima uchun? Chunki mening ishimni davomi ketyapti. Mandan o'tishiga men intilaman, chunki mendan o'tmasa men qilgan ishim shu darajada qolib ketadi. Kecha ilmiy kengashda taqdirlash bo'ldi, 3 kishi muallimiz, 2ta shogirdim. Men endi shuni topshirish marosimi. Men bevosita ishtirok etadigan bo'lsam, hurmat qilib shu narsani meni qo'limga berishadi. Men aytdim, shu topshirish marosimiga men kirmayman. Meni 2ta shogirdim kirsin. Shogirdimga beringlar. Chunki uning hissasi bor. Uni olayotganini boshqa ko'rganlarda intilish bo'ladi. O'ziga rag'bat, unga qarab turgan odam uchun rag'batda. Shogirdligini biladi-ku. Mana shu odamni shogirdi deb bu odamni nimasidan o'tadimi? Ha, sizga bu yana hurmat. Menga 2 marta, 3 marta hurmat qilyaptimi? Men aytamanki, darajam necha marta ko'tarilishini mana shu joyda his qilish kerak-da. Yoshlarga qanchalik yo'l bersa, demak ustoz bo'lsa, albatta bizni meni shogirdimni yana shogird tayyorlab chiqazadigan bo'lsa, u menga bir necha karra baland beradi. Ustozlariga ota-onasiga, o'zidan yoshi ulug'larga hurmat, mehr-muhabbat bo'lsa, shogirdlariga, yoshlarga e'tibor va imkoniyatlar yaratish ishtiyoqi paydo bo'lar ekan. Isroiljon aka bilan u kishining xonadonlariga kelganimizda haqiqatan hurmatga loyiq, ibratli umr yo'liga ega ziyoli oila ekaniga shubha qilmadik. Uyda ota so'zi ulug', onaning gapi aziz bo'lsa, tarbiya masalasida to'g'ri yo'nalish tutilgani seziladi. Ota-onaning ahilligi farzandlariga ibrat. Bu yerda ana shu inoqlikni ko'rdik. Bir-birlari haqidagi fikr-mulohazalariga quloq tutsangiz, siz ham fikrimizga qo'shilasiz. Meni ma'lum bir yutuqlarga erishimda albatta oilamning roli juda katta. Men aytdim, hamma joyda tinchlik, hamma joyda sog'lom muhit bo'lishi kerak. Shundagina sog'lom fikrlar degan avlod, sog'lom fikrlar degan jamiyat paydo bo'ladi. Men 2011-yilda insult bo'lib qoldim. Xo'jayinim shunaqa yaxshi insonliklar uchun men shunchalik yaxshi bo'lib ketdim. Shu paytda men maktab direktori bo'lganman. 52 yoshidam. Shu bo'yicha gruppalarga chiqib ketib, keyin ishga bora olmadim. Lekin xo'jayinim mana 10 yildan oshiq vaqt o'tgan bo'lsa o'zini ehtiyot qilgan shunaqa g'amxo'r insonki hech qachon hech kim ishonmaydi, lekin biz hech qachon urushib biror narsani tarashmaganmiz. Xo'jayinim yotoqlimdan hal qilganlar hammasini dorini ichgin, yaxshilab damini olgin. Shunaqa mehribonlarda uzoqqa boradigan bo'lsaman, mashinada olib borib uni de qaytarib olib kelarlar, charchab qolasan, uyga kelgan mazan qochib qoladi deydi. Shuning uchun ham shu kasallardan ham sog'ayib ketgan bo'lsam kerak. 5 yillik insult bo'lganman-da men. 10 qo'l, 10 oyog'im ishlamay qolgan meniki. Gapirishim ham yaxshi gapira olmayman. Masalan, men o'qsab yurganman, to'g'risi hassa ham tiyanganman. Mana hamma yo'qim, oyog'im salodda, hech narsa emas. Hamma yo'qim yaxshi deydi. Hech qachon menda birorta kamchiligim haqida gapirmaganlar. Sen kasal bo'lib o'qsayapsan-ku. Sen bir ishga yaramading degan gap hayotda bo'lmagan. Men bularni sizlar uchun aytayotganim yo'q, siz uchun masalan. Men hammani oldida gapiraman. Hammalar uyimizdagilar hazillashib aytishadi. Isroiljon yaxshi, Manzura sen yomonsan deyishadi. Ayolingiz kasal bo'lgan ekanlar. Faqat o'zlarining kasallarini aytdilarmi? Oldim men kasal bo'lganman. Men 94-yil nomzodlik dissertatsiya himoya qilish arafasida men juda ham qattiq betob bo'lganman. Masalan, men betob bo'lmaganman, ayolim betob bo'lgan. Chunki u kishi menga shu darajada qaragan. U kishi menga o'zidan ortiq darajada e'tiborni ham qaradi. Men yaxshi darajaga keldim. Bundan keyingi muvaffaqiyatlarim mana shu ayolimdan. Shuning uchun men albatta uni sog'ligiga qarashim kerak. Bir o'g'il bir qiz ko'rdik biz hayotda. Lekin
biz qaynatamlar yaxshi inson bo'lganlar, rahmatli qaynamlar ham yaxshi inson bo'lganlarki aytardilar, bittagina o'g'il qizman bittaligi o'g'lingizni ko'p duo qiling Manzuraxon derdilar-da, men aytardimki meni ko'nglim uchun farzandlarim ozlik tushunadi desam, men keyin buni hayotda tushundim. Qo'rg'on tumani Qayiq qishlog'ida tug'ilganman. Otam ilmli odam bo'lganlar. Doğru, orta masum malumatlı bo'lganlar, lekin ilimli bo'lganlar. Masalan, gazeta, jurnal kollardan tushmasdi. Bizga har xil masalla yoshligimizdan aytib, hammamizni ilmli bo'lishimizga intilganlar. Doimo shu, biz masalan, men 1-sinfga o'qishga borib, 1-sinf tugatgandan keyin menga maktabimiz direktori Faxriy yorlab bergan. Faxriy yorlanib ketdi. Do o'tkazyapsan, o'g'lim nima kelyapsan dedi. Nakki halini endi berishga majbur bo'ldim, do ko'rdilar. Ko'rdilar-da, mana meni o'g'lim Faxriy yorlamdan bitirib deb ichiga o'sha paytda 10 so'm deb bo'lardi, mana shu senga deb mukofot tariqasida. Mendan keyingi ukalarim meni orqamdan intilishgan. Onam katta bo'lsang o'g'lim bo'lasan deb tilay bildiradilar. Har qanaqa odam farzand uchun yaxshi tilaklarni tilash kerak ekan, ana shu tilaklar ijobat bo'lar ekan. Professor Shamshiddinovda gavdani tik tutib harbiylarga xos viqor bilan yurish odatlari shakllanganligiga e'tibor qilgandik. Bu harbiycha tartib-intizom muomalada, munosabatda, butun hayot tarzida unga hamroh ekaniga guvoh bo'ldik. Albatta, ota-ona tarbiyasi orqali bolalikdan singdirilgan fazilatlar toshga o'yilgan bitiklar kabi umrbod muhrlanadi. Mana 3ta bolalik bo'ldi, o'g'limiz ham, qizimiz ham 3ta bolalik bo'ldi. Xo'jayim juda ham nevarlarga mehribonlar. Keyin tushganiga mana qizi 8 sinfda o'qiyotgan bo'lsa, biror marta Madinaxondan Madinaga o'tmaganlar. O'zidan so'rab olasiz. To'yimizdan oldin o'zini soyasiga ham salom beradigan inson, shunaqa umuman birovga qattiq gapirmaydi, shunaqa odobli, o'qimishli inson deb ta'rif berishgan, haqiqatda shunaqa insonlar. Qaynanamlarni shunaqa hurmat qilarlar, qoyil qolaman. O'zingiz otangizga o'xshaysizlarmi? Yo'q, mana otam qattiq qo'lroq bo'lganlar-da. Ulardan ham yaxshilar, to'g'risi. Ulardan ham yaxshi. Qizim 5 yosh bo'ldi-da. Aytaman, so'ragan, bundan ortiq xonadon bo'lmaydi. Iloyim tushgan joyingda qaynaqaynidan, chopodanga o'xshagan bo'lsin, turmush o'rtog'ing dadangga o'xshagan bo'lsin deb Allohdan so'ragan. Undan ham ziyodasini ham so'ragan, lekin bundan ortig'i bo'lmaydi desam, o'zim ham bilaman, oychon deydi qizim. Ko'proq bilimda talabchan dedim. O'qisin deydilar. Farzandlarni shu o'qish yo'nalishiga kelajagi uchun yaxshi bo'ladi deb o'qishga bo'lgan talabchanliklariga men havas qilaman, dadamga o'xshash xohlayman albatta. Har bitta qilayotgan ish jarayonlardan ham o'rnak olsa bo'ladi. Hayotda ham o'rnak oladigan tomonim shu sabrlilar. Talabchan, sabrli, oilaparvarlar. Har qanaqa vaziyatni to'g'ri tushuntirib, o'sha vaziyatdan to'g'ri chiqib ketishga yordam beradilar. Ziyolilar hayoti va faoliyatida ilmga alohida munosabat bo'ladi. Kitob o'qigan odamlar esa madaniyatli, ma'naviyatli bo'lishadi. Isroiljon Shamshiddinov oilasida ham ana shu an'anani kuzatish qiyin emas. Shinamgina hovlidagi ixchamgina ishkom xonadonga ko'rk berib turgandek, ota-ona, farzandlar, nevaralar davrasi bilan yanada fayzli ko'rinadi. Kattalardagi bir-birlariga bo'lgan iliq mehr bolalar ko'ngliga obodlik va osoyishtalik ulashadiki, bu dargohdan muhabbatning ifori taralib turgandek tuyuladi. Tartib, intizom, ozodalik, odob, axloq insonga zeb beradigan ziynatlardir. Bu ziynatlar Shamshiddinov xonadoniga chiroyli bezak singari yarashib turibdi.